Birler yomg'ir bilan yer ko'karadi. Ona duosidan el ko'karadi. Bizning dardimizni kim ko'taradi? Tanhosiz onalar malham biz uchun, faqat kular quyosh faqat siz uchun. Bizni doimo mehribon, mehr muhabbatlari bilan silab, sipalab, parvarishlab, voyaga yetkazayotgan aziz va mehri daryo onajonlarimizni yana tabriklashda davom etamiz. Mana shu shirliklardan bittasini tanlab olamiz, xayrinisa ayamiz bugun. Tabarruk 75 bahorni qarshi olyaptilar. Onaxonimiz uchun eng ezgu va samimiy tilaklarni farzandlar ayniqsa nabiralar nomidan chiroyli izhor etamiz. Chiroyli guldasta sovg'a salomlarimiz bilan onaxonimizni ozgina bo'lsa-da yuzlariga tabassum ulashsak biz ham o'zimizni behad baxtiyor his etamiz. Albatta onajonlarga chiroyli tabassum ulashish, ularga eng ezgu niyatlarni yetkazish biz farzandlar siz u bizning vazifamizdir. Biz vitamin nohiyasi kurush jamoatida istiqomat qiluvchi Xayrinisa onamiz xonadonlarga yetib keldik. Ona xonimizni tabriklaymiz. Mana shu jannat hidi kelgan Rayhonim, bu jonim, mana shu guldastani ona xonimizga shirinlik bilan birga topshiramiz. Farzandlar, nabiralar nomidan yaxshi niyatlarni izhor etamiz. Assalomu alaykum. Ayajon, yaxshimisiz? Durustmisiz? O'zingiz yaxshimi, sog'-salomatmisiz? Xayrinisa onamizni tabriklagani kelganmiz ayajon. Sizmi? Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Oila a'zolaringiz, farzandlar, nabiralar nomlaridan yaxshi niyatlarni bildiramiz. Ayajon, biz asosan nabiralar nomlaridan tabriklagani kelganmiz. Mana shu guldastani sizga berishimizni aytishgan. Jannat hidi kelgan Rayhona bu jonimga deyishgan. Qabul qilasiz, aya? İlohim şu sizni yaxshi ko'rgan nabiralarning rohatini ko'ring. Shirligimiz ham bordi, topshiramiz. Ayajon, hamma yaxshi niyatlarni bildirib, farzandu nabiralar nomlaridan tabriklaymiz. Mehribon buvijonam, sizni bugungi ulug' ayyomingiz, tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Baxtimizga doim sog' salomat bo'lib yuring, umringiz uzoq bo'lsin. İlohim, hech qachon ko'zingiz yoshlar ko'rmasin. Bizani baxti kamolimizni ko'rib, mana shunday chiroyli bo'lib, kulib yuring. Arzimagan sovg'alarimizni musofirdagi nabiralaringiz nomidan qabul qilasiz deyishgan. İsimlarini lekin yozishmagan ayajon, musofirdagi nabiralar. İlohim, sog'-salomat bo'lib shu farzand nabiralar rohatini ko'ring. Musofir yurtdoshlar, musofir yurtida yurgan nabiralaringizga ikki og'iz niyatlaringiz, aya. Rahmat. Sog'-salomat bo'lsin. Qaytib bo'lsa eson bo'lsin. Tinchlikni bersin. Hech joy og'rimasin. Nabiralar nechta ayajon? 18 ta. 18 ta nabira. Ibirali ham bor, aya. Ha, ibirali ham. İverele 24 da mı? 24 da. Nabire İverele çarçatma yaptı mı ayet? Tuğulgan kuningizde bu kokma yaptı mı? Yok. Yine yenisi boku bana. Kızları karışadı ha? Kızı karışadı. Ayet bana bugün tabarruk 75 baharını karşı aldınız. Farzandlı Nabirele Ardoğ'da siz. Ayol kişinin baktığını mı da ayet? Baktı baladan. Baktım soldan. Farzandlarni, nabiralarni sog'-salomat bo'lishi. Esan bo'lsinlar, qayta bo'lsa. Vaqtini tilayman. Og'on og'amni qo'sha qarsin. Borgan joydan tinjib ketsin. Nabira kelinlar og'ammi siz aya? Nabira kuyovlar bor, chiqargan. Ha, chiqadigan. To'ylarda o'zingiz bosh qoshi bo'lyapsiz, ha? Ha, enasi men, otasi shuda. Ha, sog' bo'ling, ilohim salomat bo'ling. Farzandlardan kimlar bor aya bu yerda hozir? Etan o'tkirim bu. Hozir xotinim bu shetda. Daladan keldi, o'qitib ketdi. Endi bilmasam keladim, kelmaydim. Qayta bo'lsa sog'-salomat bo'lsin nevaralarim. Qizlarim misoldan, kelinlarim, ballarim qayta bo'lsa eson bo'lsin. Baxtli bo'lsin. Bala chaqali orzu havasini ko'rsin. Qayta bo'lsa tinch bo'lsa bo'ldi. Farzandlar necha kishi ayajon? Farzandlar 6 ta bittasi o'tgan. Ha, 6 nafar farzandni tarbiyalab voyaga yetkazdingiz. Nabira evrala ko'pchiliga hurmat, izzat, ardoqda yashayapsiz, aya. Uy ishlarini ham qilasizmi? Ha, endi nari beri qilib turaman.
Yo, onajonlarimiz rasa sir g'ayrat bo'lishadi-da, shuning uchun so'radim. Baribir g'ayratingiz qo'ymasa kerak, ha, ya. Sağ bo'ling. Bula ikki qizingizlar mayicha? Ha, qizim. Aha, niyatlaringiz? Va jonimga uzoq umr tilayman, dunyo turguncha tursin. Keng muhayyat. Keng. Nevaralar, evaralarni orzu havasini ko'rsin. Doim sog' salomat bo'lsin, baxtimizga sog' salomat yursin. Boshimizga sog' salomat yursinlar. Dunyo turguncha tursinlar. Farzandlarni tarbiyalab beryaptilar. Nabiralaringizni onaxonangizga evara bo'ladilar. Sizni nabirangiz. Men nabiram avamlarga evara. Maslahatlar beradilar, to'ylaringizda bosh-qosh bo'ladilar. Borliklari bir katta baxtda. Suyanchig'ingiz, maslahat bo'yingiz, ha. Bilmaganlarimizni baribir o'rganamiz-da ulardan, ha. Sağ bo'ling, salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Aka bugun onaxona tug'ilgan kunlari ekan. Nabiralar, farzandlar nomlaridan tabriklagan kelganmiz. Nabiralar hammalari onajonisini rasa ham yaxshi ko'rishar ekan. Chiroyli tilaklar bilan tabriklab yuborishgan. Farzandlar nomidan ikki og'iz niyatlaringiz. Baxtimizga sog' bo'lsin. Mana shu yoshi bir-birlarini ko'rayursin. Sog'liq tilaymiz. Daladan kelyapsizmi? Ona xonimizni maslahatlari bilan dalalarda nima ish qilasiz, nimalar ekasiz? Dehqonchilik. Ha, nima ekyapsiz? Makka. O'ziga yarasha dehqonchilik bor-da, ona xonidan maslahat so'rab turasizlar. Ha, so'rataman. Ha, sağ bo'ling, salomat bo'ling. Ochajonim 75 yoshlari bilan tabriklayman. Iloyim baxtimizga sog' omon bo'lib yursinlar. Ballarimiz ham to'ylarini ko'rib yursinlar, iloyim. Bobirjon yaxshimisiz? Bugun kimni tug'ilgan kuni? Ona. Tabrikladingizmi? Yo, endi tabriklaysizmi? Endi. Tabriklaysiz. Onajon, tug'ilgan kuningiz bilan yuzga kiring. Baxtimizni ko'ring. Siz ham sog' bo'ling. Rossiyada kim bor? Dada. Yaxshi niyatlaringiz bormi dedajonga? Men o'g'lim Bobirjonni rasa yaxshi ko'raman degan edilar. Gapingiz bo'lsa ayting dedajonga mana. Ayting. Sizga nima berib yuborsinlar? Moshincha velosiped berib yuborgan. Moshincha velosiped, ha? Ha, bo'ldi, olib kelib beraman, maylimi? Sog' bo'ling. Siz yaxshimi? Otingiz nima? Farangiz. Farangiz? Bugun onajonning tug'ilgan kunlari ekan, tabriklayman. Uyalayapsizmi? Acha, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Loyim yuzlarga kiring, baxtimizga sog' bo'ling. Mana shu balalarimni baxtiga loyim sog' bo'ling. Bizni shunchalik katta qildingiz. Sizga mingdan ming rahmat. Onamiz yo'qligini bildirmadingiz. Sizga rahmat, ocha. Loyim sog' bo'ling. Ochajon, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Baxtimizga doimo sog' bo'ling. 100 yoshlarga kirib yuring. Ota o'rnida ota bo'ldingiz, ona o'rnida ona bo'ldingiz bizga. Baxtimizni ko'rib yuring, loyim. Ana
jonmas. Nima yuzlarga kiring. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Yuzlarga. Siz ham sog' bo'linglar. Ayajon, shu Rossiyadagi nabiralaringiz bor-ku? Rossiyadagi nabiralar yaxshi niyatlarini bildirib, bitta she'r jo'natishgan. O'sha she'rni o'qib bermoqchiman. Mehrli ko'zlari yoshlar ko'rmasin, baxtdan yuraklari mag'rur kuylasin. Hayot deb atalmış bir kam dunyoda bu jonim Alloh sizni asrasin. Bu jonim, biz sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Boringizga shukr. Ilohim, duolaringiz ijobat bo'lsin deyishgan. Duolarim men uchun tumor, do'st qidirib bo'lmayman xumor. Menga hech kim bera olmas azor, baxtimga bu jonim bor deb yaxshi niyatlarni yo'llashgan. Sog' bo'ling ilohim, hayotlaring ana shu to'rt tashrim bo'lib o'tsin. Assalomu alaykum, hurmatli nevaralarim, qizlarim. Mana bugun apam, xayrapamni tug'ilgan kunlari bilan yuzga kirib, katta bizlarga boshliq bo'lib, nevara, evara, chevaralarni to'ylarini ko'rib yursinlar. Sog' bo'lsinlar, bizni baxtimizga. Bizlar ham shularning yoshlariga kirib yuraylik. Aziz yurtdoshlar, biz bugungi ko'rsatuvimiz orqali navbatdagi qahramonimiz Xayriniso ayamizni ulug' ayyomlari tug'ilgan kunlari bilan tabrikladik. Onaxonimiz ayni damda farzandlarga ham otalik ham onalik mehrini ulashib kelyaptilar. Yashayapman ona g'amlardan nari. Nedandir ezildim, nedan og'rindim. O'tib ketar umr o'tadi bari, bilsam onajonim sizni sog'indim. Umr sochingizga oqlar tortibdi. Men telba bilmabman, yashayveribman. Yuzdagi chiziqlar yana ortibdi. Sizni sog'inibam, yashayveribman. Ko'nglingiz ne istar ayting onajon, butun dunyolarni etayin tortiq. Yarash yana shirin so'zlar ayting onajon, menga baxt kerakmas, bundan da ortiq. Bizni asl baxtimiz mana shu onajonlarimizning borliklari va ularning shirin so'zlari. Onaxonimiz ilohim farzandlar shirin shakar nabiralar rohatini ko'rib yashasinlar.